Assalomu alaykum. 2018 yil yanvar oyining 4-uchinchi kuni hammasi foyoniga yetmoqda. Rossiya yashil maydonlarida bo'lib o'tadigan navbatdagi jahon chempionati startiga ham oz muddat qolmoqda. Odatdagidek bizning terma jamoamiz yo'llanmani qo'lga kirita olmadi. Lekin bir savol tug'iladi. Jahon chempionatiga chiqa olmadi degani terma jamoa tugatildi deganimi? So'nggi rasmiy uchrashuvimiz 5-sentyabr kuni jahon chempionati saralashi doirasida Toshkentda Janubiy Koreya terma jamoasiga qarshi o'yin bo'lgan. Yodimizdan chiqmadi hali. Lekin bu voqeaga ertaga roq borasa 4 oy to'ladi. Xorijlik murabbiyni biz yana qancha kutamiz? Bir o'xshatish qilaman hozir. Barselona muxlislari Kautinyoni qanday kutishayotgan bo'lsa, bizning ham holatimiz ulardan kam emas. Eski rahbarlar ketsin dedik, ular ketishdi. Federatsiyaning yangi rahbarlariga vaqt kerak dedik, yaqinda 100 kunliklarini sarhisob qilishdi. Qachon keladi o'sha biz kutayotgan xorijlik mutaxassis murabbiy? Qatarda bo'lib o'tadigan 2022 yilgi jahon chempionatiga hali ancha vaqt bor deydiganlarga aytadigan gapim bor. Biz Osiyo chempionatida o'zimizni ko'rsatib, chempionlik uchun kurashmasakamiz, jahon chempionatiga chiqa olmaymiz hech qachon. Hattoki Jose Mourinho bilan Guardiolani olib kelsak ham. Robbarosa bir yildan so'ng Birlashgan Arab Amirliklarida navbatdagi futbol bo'yicha 17-chi Osiyo chempionati start oladi. Bizda esa jimjitlik. Tayyorgarlik nol. Ro'ziqul Berdiyevni vaqtinchalik murabbiy sifatida tayyorlashdi. Bu shunchaki hoja ko'rsinga qilingan ish edi. Men nega Osiyo chempionatidan gap ochdim? Yodingizdami? Qatarda bo'lib o'tgan 2011 yilgi Osiyo chempionati. O'shanda biz kuchli to'rtlikdan joy olganmiz. Ha, o'shanda Osiyoning 4-chi raqamli terma jamoasi edik. Endi 2014 yilgi jahon chempionati saralashiga bir nazar tashlaymiz. Yo'llanmani qo'lga kiritish uchun eng yaxshi imkoniyatimiz bo'lgan o'shanda 14 ochko bilan faqatgina to'plar nisbatiga ko'ra play-offga qolib ketganmiz. Terma jamoamizni ayni gullagan davr edi. Aniqrog'i futbolchilarimiz o'zlarining kuchga to'lgan navqiron yoshlarida bo'lishgan. Bu safargi jahon chempionati saralashida ko'rdik, ancha qarib qolishibdi. Ular bilan xayrlashish vaqti keldi shekilli. Avlodlar almashinuvi. Aynan shu narsa kerak bizga. Buni amalga oshirish yo'lida esa 2019 yilgi Osiyo chempionati imtihon vazifasini o'tab beradi. O'z fikrimga o'zim qarshi chiqdim-a? Ya'ni aytdimki, Osiyo kubogida zafar quchishimiz kerak. Lekin yoshlar bilan buni qanday amalga oshirish mumkin? Bilmadim. Buni tajribali, o'z ishining ustasi bo'lgan mutaxassisga qo'yib berish kerak. Shunchaki qo'yib berish emas, vazifa va maqsadlarni aniq belgilab berish kerak. Vaqtni boy bermang, hurmatli Umid Ahmadjonov. Tezroq olib keling kuchli murabbiyni. Osiyo chempionatiga yangilangan tarkibdagi O'zbekiston terma jamoasini tayyorlasin. Kamida bir yil davomida 4-ta o'rtoqlik o'yini ham belgilab beringki, ulardan kamida ikkitasi Yevropaning o'rta miyona terma jamoalari bo'lsin. Fikrlarimni noto'g'ri deb biladiganlar uchun bu meni qarashlarim xolos. Vatan termasi uchun jon kuydirgim keldi. 4 oydan beri bosh murabbiysiz yurgan O'zbekiston terma jamoasi uchun.